Hürmetli vatandaş leksiyamız yakla muhakeme. Muşunun münasebetlik muhakemeden başlayımız. Ben sizlerge dedim fakat bir leksiya tayyorladım bugün deb. Köp leksiyalar var idi, köp vakalar var siyasetke ait. Şunun rastım desem kolum bağmıdı da hesapta nimişqa deseniz vatandaş hazır başta aytdım. Ministerinin yoki Amerika Qo'shma Shtatlari Sayya Mülazimet Ministerinin Tayvanni ziyorat qilishi bu bak sezgür. Hatta hazır Beijing tarafından nima ish bo'lyapti deseniz, bu ministerning darajasi cho'kiryapti. Yani dergisini düşürüyordu. Bu arkalık Cungu puralarına bildiriyotgan narsa faqat bir. Hiç qanday iş yok. Minister Tayvanga barıdı. Alem bulup ketmeydi. O adettikidek bir iş. Burunqi ministerler bargan idi. Yoki bu ministerning prezident işxonasi, prezident kabinetidagi prezident Trump kabinetidagi o'rni martabasi qanchinchi o'rinda. Mushundaq so'zlarni hozir Xitoy matbuotlari davlatning ichki qismida adab tarqitishga başladı. Hazır Cungu nazar torbitining bir parça xabarga asoslanganda Cunguning tashqi ishlar ministerligi yoki Changde Kangye qattiq qarshi turimiz demidi, yoki Amerika Qo'shma Shtatlarining Beijingda turishliq bosh elchisini chaqirtib uningga norozilik bildirmadi va yoki yana boshqa har qanday bir harakatda bo'lmadi. Buning sababi nima? Mesela Amerika bilan bo'lgan ziddiyatni ko'paytirib etmaslikni nazarda tutdimi? Yoki minister Tayvanni ziyorat qildigan vaqtda biz agar Changde Kangye bilan qattiq ifoda bildiradigan bo'lsak, buning kaynidan ehtimol yana yuqori darajalik yoki ministerdan bir daraja yuqori yoki ikki daraja yuqori yoki ministerdan 3 daraja yuqori Amerikaning yuqori darajalik amaldorlari Tayvanni ziyorat qilsa qanday qilamiz? Bugün Changde Kangye desek, eti ular Tayvanni ziyorat qilsa nima deymiz? So'zlaydigan gapimiz bo'lmaydi. Noroziligimizning mazmuni bo'lmaydi deb turib qoldimi Cungu yoki qanday? Mesela aldığımızdaki saylam 3 aydan keyin saylam o'tkazildigan saylamda 11 ayning 3 kuni şunun da taleyini sınap bakmakçı buluvatlandı. Bugün geldi bir torbette bir haber hazır. Rusya Federasyonu Prezidenti Vladimir Putin bu qatam yana bir qatam prezident bo'lib saylanishini prezident Trumpning 4 ko'zi bilan kutdi yoki prezident Vladimir Putin prezident Trumpning yana bir qatam prezident bo'lishini qo'llaydi ekan. Biroq Beijing qo'llash pozitsiyasida emas. Bu qatam saylamdan qilib qolsa prezident Beijing xo'sh bo'ladigandek turdi. Aralıktaki münasebetler hazır tükeşkendek durdu. Anda yana bir mavzu geldi. Xudo xolis yani bir qatam ulgatamiz. Lekin bundaq va'da berish yaman xato bo'ldi ekan. Sababi nima deseniz, onundan o'tkir xabarlar kelib qolsa, o xabar besilib qoladi ekan. Lekin u xabar nima deyildi desa, siz biz diqqat qiladigan, siz biz xo'sh bo'ladigan vatandaş nima dedi? Hozirgacha 41 yil bo'lsin Amerika Cungu munosabati o'rnatgan. 50 yıl bo'lsin Amerika Cungu münasebeti normal holatga kelgan. Bundan qat'iy nazar hozirgacha bugungacha Cungu taraf nima deb tashviq qilib keldi desangiz, Amerika Cungu elishidi, lekin ikki davlatning munosabati buzilmaydi. Mushundaq nazariyani, mushundaq siyosat logikasini Cungu kuchab tashviq qilib keldi. Endi hozir kelgan xabarda nima dedi? Mavzu nima deb qo'yildi? Endi Cungu ile Amerika elishidi, o'zaro kurash qiladi. Lekin ikki davlatning munosabati hargiz buzilmaydi degan bu afsona kelmasga ketdi. Demak, elishimiz, to'qinishimiz, munozirlashimiz, takallishimiz yoki munosabatimiz yani burunqidek bo'laverdi deydigan bundaq afsona var gelmezki ketdi. Demek bundan aytganda hazır Amerika Cungu münasebeti bargan sire yamallashyapti ve yamallashydi demekçi. Şunun bilan biz o'tirliqda arliq sizlarlikcha nima dedik? Tashqi ishlar ministri Wang Yi Cunguning biz istal ustiga qo'yaylik dedi.
Xinhuaxiga söhbət bayan qıldı dedik. Onun keyindən yangeçi biz üstel üstüge qoyaylı demedi, barlıq münasibətlərini əsli keltireyli. Qattıqlışının bunda elişinin zörürüyütü yok. İşinin el noxtusu düşürüp koymaylı degen yosunda sözlüdü yangeçi. Bunu torbetlerinin yazmış şekli de muşu tariqide keldi. Bırak bizden Cansınca Efendi. Obzorchi Xitoy obzorchisi Cansınca Efendi nima dedi? Bu yerda yangechi 4 masalani, ya'ni Jungoning jonijon manfaati 4 masala to'g'risidagi Jungoning jonijon manfaatini sharhladi. Qaysilar? Tayvan masalasi, Hong Kong masalasi, Tibet masalasi, Uyg'uriston masalasi, yani Xinjiang masalasi. Yangechi muşu tötü ta'kidlashni oldingi shart qilib, Amerika Qo'shma Shtatlari bilan jidallashmaydigan, elishmaydigan, takallashmaydigan yoki o'rtaq kurash qilib, o'rtaq g'alaba qilishni ta'kidlaydigan bu shartlar. Demak, Yangechining bu so'zi oqmadi degan gap. Sababi nima? Bu maqolni musha xabarni yo'llagan odam yana oxiri savol qo'ydiki, nima dedi? Jungoning 4 menfaati yoki 4 masalasi bu jonijon manfaati ashulakan dedi. Undaqda Amerika Qo'shma Shtatlarining jonijon manfaati nima? Jungoluq sizning jonijon manfaatingiz 4 masala. Amerikaning nima jonijon manfaati va Jungo'li elishadigan. Masalan biz ko'rib keldik vatanda savdo urushi, boj qo'yish, ko'paytirish, boj elish, ondan keyin savdo kelishimidan keyin biraqla tashlab qo'yib, biraqla qayrib qo'yib, vaqtida Amerika Jungo munosabati shu kundan boshlab siyosat sohasiga kirib keldi. Yani elishish doirasi kirib keldi. Yani hozir umumlashgan nima? So'q munosabatlar urushi davriga kirib keldi. Dal shundaq paytda yoki saylanga 3 oy qolgan paytda va yoki Amerika Qo'shma Shtatlarining navbatdagi hukumati, prezident hukumatining ministri, bir nafar ministrining Tayvanni ziyorat qilishidan iborat shunda o'rinlashtirish. Shuning kaynida emas, balki o'xshash bir kunda alanga boshda men nim dedim sizga, kino ishlagan vaqtda ishlatadigan san'at badiiy usuldan bir taraf qilishdan montaj shakli. Yoki ko'rinishlarni almashtirib ishlatadigan montaj shakli. Xuddi shuningga o'xshash. Yaponiyaning sobiq vaziri Sin Shilang Yaponiyaga Tayvanga yetib keldi. Amerika Qo'shma Shtatlarining ministri Azar Efendimi Tayvanga yetib keldi. O'xshash bir kunda. Dal shundoq vaqtda Jungoning uni ichiga tushib ketdi vatandosh. Nima deyishni qayerdan boshlashni bilmay qoldi. Yuqorqi tahlillar shundoq deyli, aloqa jinga to'xtaydigan tahlil nima desangiz, bugun ministerga norozilik bildirsak, uningdan yuqori darajalik bir amaldor Amerikaning Tayvanni ziyorat qilish nima deymiz? Mao jinga to'xtaydigani bu. Haqiqatan Jungo shundoq o'ylagan bo'lsa, bu xatarni haqiqatan shunday yetib keladigan bo'lsa, yana bir yuqori darajalik amaldor Tayvanni ziyorat qiladigan bo'lsa, Jungoliklar nima deyish kerak? Boshqa yo'l yo'q. Başka yol yok. Hazır vaziyetinin en nazik tarafı bana müşahede vatandaşım. Vaziyetinin en nazik tarafı müşahede. Her bir işler doğrusu da çok gep yok. Lakin Hindistan bilen buluvatkan münasebette 4. kıtım mı, 5. kıtımla her bir general dercilikle söhbeti yana bozuldu. Bu orada kanda şekillik tanki yetip geldi. Hindistan çigrası gazı. Kış paslida bu askeri kısımlar Beijing tarafından çekinemdi, Hindistan tarafından çekinemdi. Hindistan qo'ygan talab bo'yicha chiqib ket degan joylardan Jungo ozodlik armiyasi chiqib ketamdi. Masalan, Hindistan tarafga qo'ygan Jungoning talabi bo'yicha Hindistan chiqib ketan shu masala bilan bugun Twitter kelgan bir xabarda nima deb suhbat bozildi. Biz onu qo'yib turaylik. Yana eg'irlik nuqtasiz biz diqqat qiladigan nuqta minister Amerika Qo'shma Shtatlarining Tayvan sobiq vazir Yaponiyaning Sin Shilang Tayvan o'xshash bir kunda 9-kunida Tayvanga tushdi.
Endime saklap oturup hazır gelmedi bu haber de. Allah halası vatandaşım. Ete bu haberle yakınmış. O haber doğru çıkmaz mı Allah bilir. Vatandaşlarını uçuraştırırız.